Mana Gagarinimiz ham asta-sekinlik bilan obod bo'lmoqda. Bizning stolvalarimiz mana shu yerga kelib yakun topadi. Mana qorong'i ko'chaga ham keldik. Endi farani yoqamiz. Juda ham chiroyli qilib mana shu stolvalarni o'rnatdi. Stolbachalar qo'yilgan, znaklar qo'yilgan yo'q. Hamma joyga znak qo'yilishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum aziz hamshaharlar, Gagarinda yashovchi hamshaharlar. Mana Gagarinimiz ham asta-sekinlik bilan obod bo'lmoqda. Hozir bitta patparnik va tumankani yoqib ketyapman, lekin mana xuddi kunduzgidek yoriq. Juda ham chiroyli qilib mana shu stolbalarni o'rnatdi. LED lampochkalar qo'ydi. Oppoq. Mana bu oxiri borib sanatoriyamizga borib qadaladi. Yo'limiz ham ancha yaxshi bo'lib qoldi. Asosiy mana shu yo'l. Mana bozorimiz. O'ng tomonda bozorimiz. Mana ko'rib turganingizdek, chap tomonda tuman sanatoriyasi, Mirzacho'l Gagarin madaniy suv sanatoriyasi. Bizning stolbalarimiz mana shu yerga kelib yakun topadi. Va shu bilan birga asfaltimiz ham shunga kelib yakun topadi. Shunisiga ham rahmat, asta-sekinlik bilan yaxshi bo'lib ketadi degan umiddamiz. Mana qayrilib oldik. Asfaltimiz mana shu yerdan boshlanadi, mana chiziq turibdi o'zi. Mana shunday shahrimiz obod bo'laversin. Shu sohada ishlayotganlarga omad tilaymiz, ishiga rivoj tilaymiz. Xohlasa mana hozir o'zimni ko'chamga qarab burilaman. Qanday ahvoldaligini ko'rasizlar. Mana shu mayda ko'chalar ham e'tibordan chetda qolib ketmasligini so'rardim. Agar hamma ko'chalar shunday chiroyli obod bo'lsa, Gagarin shahrimiz nomer 1 bo'ladi. Mana qorong'i ko'chaga ham keldik, endi farani yoqamiz. Mana farani yoqdik. Yo'limiz ham yamalarga to'la. Eski asfalt bo'lgan bu. Xohlasa endi mana shu asfaltlarni yangilashini kutib qolamiz. Tuman komxoz idorasidan. Mamnaqa kazlab tashlangan joydan sekin o'tmasak, chuqur qilib tashlangan. Xullas, mana hali nima stolbachalar qo'yilgan, znaklar qo'yilgan yo'q. Hamma joyga znak qo'yilishini so'rab qolamiz. Yuqorida o'tirgan tashkilotlardan, mas'ul xodimlardan. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xudo xolasa yaxshi-yaxshi videolarni kutib qoling.